kimyoning <imitation> asosiy tushuncha va qonunlari 31 test 320 kelvin temperaturada suyuqlanadigan va 546 kelvin temperaturada qaynaydigan modda birinchisi 0 gradus selsiyda va ikkinchisi 373 gradus selsiyda qanday agregat holatda de bo'ladi demak buni topish uchun ikkita temperaturani ham yoki kelvinga yoki selsiyga o'tkazib olishimiz kerak Men ikkalasini ham selsiyaga o'tkazib olishni maslahat beraman uch yuz yigirmadan ayiramiz ikki yuz yetmish uchni bunda bizaga chiqadi selsiydagi suyuqlanish temperatura va besh yuz qirq oltidan ayiramiz ikki yuz yetmish uchni a bunda bizaga chiqadi selsiydagi qaynash temperatura bu yerdan qirq yetti chiqadi bu yerda esa 273 chiqadi selsiyga o'tkazib oldik demak modda 47 gradus selsiyda suyuqlanadi demak modda 47 gradus selsiyda 47 gradus selsiyda va 273 gradus selsiy oralig'ida suyuq bo'ladi suyuq bo'ladi modda 47 gradus selsiydan pastda qattiq bo'ladi qattiq bo'ladi agregat holati ikki yuz yetmishdan yuqorida esa gaz bo'ladi bizga berilgan 0 selsiy bu 47 dan past bu yerda qattiq qattiq va 373 yuz bu 273 dan ko'ra nima yuqori va bu yerda gaz bo'ladi qattiq va gaz ko'rinishda degan javobni olishimiz kerak bu C javob bo'ladi